الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. Sanoqni mukammal qilishingiz va sizni hidoyatga boshlagan Allohni ulug'lashingiz uchun. Shoyatki shukr qilsangiz. Allohu akbar. Allohu akbar. Allohu akbar. La ilaha illalloh. Allohu akbar va lillahil hamd. Bizni yo'qdan bor qilgan Allohni ulug'laymiz. Allohu akbar. Bizni musulmon qilgan Allohni ulug'laymiz. Allohu akbar. Bizni hidoyatga boshlagan Allohni ulug'laymiz. Allohu akbar. Undan o'zga iloh yo'q. Undan o'zgaga biz ibodat qilmaymiz. La ilaha illalloh. Ramazon ne'matini bergani uchun uni ulug'laymiz. Allohu akbar. Bu va boshqa ne'matlari uchun o'zigagina hamd aytamiz. Valillahil hamd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Aziz mu'min musulmonlar, barchangiz uchun Ramazon hayiti muborak bo'lsin. Biz bir oy davomida ibodat qilib, Alloh taologa talpinib, katta bir mavsumni o'tkazdik. Alloh taoloning bizga bo'lgan marhamati, ne'mati bu mavsum yakunini bayram bilan tugatishga bergan imkoniyatidir. Shuning uchun haqiqiy ma'noda buni biz qutlaylik. Biz musulmonlarni boshqalardan o'zgacha holatimiz, bayramimizni ham ibodat bilan o'tkazamiz. Bizning ibodatlarimizning barchasi bayramdir. Ana shuning uchun bu holatlarga yetib kelganimiz, xotimamiz misk bo'lishi uchun barchamizda bayram kayfiyati, barchamizda bayram ruhiyati bo'lsin. Arafa kunidan boshlab bu ulug' ayyomga tayyorgarlik ko'raylik. Uylarimizni tartibga keltirib, tozalab, bayram kayfiyatini kiritishga harakat qilaylik. Bayram bezaklari bilan bezaylik. Eng chiroyli liboslarimizni oila ahlimizga, o'zimizga, farzandlarimiz uchun va boshqalar uchun tayyorlab qo'yaylik. Go'zal odat qo'ni-qo'shnilarimizni tabriklashdan boshlaylik. Hayitga o'tar kechasi bedor bo'lib ibodat bilan mashg'ul bo'laylik. Va tong sahardan yana jiddu jahd bilan bu bayram tayyorgarliklarini davom ettiraylik. Ahlimizni, o'g'illarimizni hayit namoziga kuzatar ekanmiz, sunnatga muvofiq albatta ularga xurmo va boshqa shirinliklarni taqdim qilaylik. Uydan bu narsalarni totmay turib chiqib ketishmasin. So'ngra ularni namozni ado etib kelganlaridan keyin ochiq yuz bilan, shirin kayfiyat bilan qizg'in kutib olaylik. Ahillarimizga, farzandlarimizga yaxshi kayfiyatni tarataylik. Bir-birimizni haqqimizga duo qilib, bu ulug' ayyom bilan tabrik qilaylik. Ana shundan keyin uylarimizdan chiqib, ulug'larimizni, qarindoshlarimizni, yaqinlarimizni, do'stu birodarlarni, mu'min musulmonlarni ziyorat qilishga yo'lga tushaylik. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam qilganlaridek, bir yo'ldan borib, boshqa yo'ldan qaytaylik. Duo, tabrik, yaxshi so'zlarni bir-birimizdan ayamaylik. Imkon qadar ko'pchilik bilan ko'rishib qolish foyda bo'laylik. Bizni xursandchilik kayfiyati hech tark qilmasin. Shuningdek, bu kunda garchi bayram bo'lsa-da, isrof qilmaslik payida ham bo'laylik. Uni o'rniga muhtoj, ko'ngli yarim,
insonlarga imkoniyatimiz bo'lib qolgan narsalarni tarqatib, saxovatda bardavom bo'laylik. Alloh subhanahu va taolo sizu bizni yana ko'plab ramazonlarga yetkazsin, yana ko'plab hayit ayyomlarga yetkazsin. Har yili omon bo'linglar, hayit ayyomlarini birgalikda qarshilab olishimiz barchamizga nasibi muyassar bo'lsin. Va sallallohu ala xayri xalqihi Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in.